Assalomu alaykum aziz qadrli kanalimiz yaxshi ko'rsa, bugun nasib bo'lsa Buxoro mashina bozoridan xo'sh 2026 Midnight Cobalt'imizdan boshlaymiz. Cobalt radda. Nasib bo'lsa bitta chiroyli obzor qilib o'tamiz. Nima o'zgarishlar bo'ldi o'sha haqida ham bitta ma'lumotlarni beramiz. Yonimizda akamiz bo'ladi. Mana Midnight Cobalt motor holatdan boshlasak. Aka keling qani motor holatlarini hozir e'tibor berasizlar. Nimalar o'zgargan motor holatlardan? Yangi Cobalt'imizda Vanos sistemi o'rnatilgan. Bu motorni Euro 5 standartiga mos qilib chiqarilgan. Keyin Tracker Onyx miyasi qo'yilgan va ABS usulini bo'lgan. Trubkalari ham qalinlashgan. Trubkalar qalinlashgan. Xo'sh, endi ichkariga o'tsak, salon qismida salon qismiga kirsak, salon skameygalar koja, skameygalar koja, abagrif, avtomatik ko'rsatuvchi, xo'sh, monitorlari ham bor ekan. Oldingilarda monitor yo'q edi. Panel, apshka qismlari qoraytirilgan. Qoraytirilgan nimadan? Ha. O'sha diska, qora diska. O'sha diska. Fari keyin orqa fari ham o'zgargan ekan, a? Orqa farlari ham Eksterior bo'yicha kichik o'zgarishlar bor. Mana bu nikel qismi ham qoraytirilgan. ha, nikel qismlari mana qoraytirilgan she'rlar. Oldi qismidagi nikel ham qoraytirilgan. Xo'sh, oldi qism vakillari ham qoraytirilgan. Gazga mo'ljallangan motorda bu klap. Ha, gazga mo'ljallangan, a? Klapdan kuydirmaydi. Xo'sh. Ma'lumotini berdik. Nasib bo'lsa endi buni narxini qanday qilamiz? Qancha qo'yamiz? Bozorda yo'q narxni qo'yamiz. Yo'q narxni qo'yamiz, a? Ha. Bozorda o'zi 14800, 14700 atrofida. 14500. Yana 14000, yana gaplashamiz. 14500 bo'lyapti. Nasib bo'lsa yana kelishadigan joyi bor. Nasib bo'lsa obunachilar nomidan chiqsalar. Telefon nomer beramizmi? 98 98 774 774 0101. 0101 raqamiga chiqarasizlar. Xo'sh, aka nimadan taxtdan tashqari avtokredit bo'ladi? Avtokredit, barter, hamma variantlar. Hamma variantlar bo'lar ekan. Aloqaga chiqarasizlar. Adres qayerda ekan? Orentini aytib qo'yaylik. Obunachilarga Buxoro shahar, Buxoro shahar. Buxoro shaharga marhamat, chiqarasizlar nasib bo'lsa. Xo'sh, azizlar, nasib bo'lsa navbatdagi Cobalt'imiz 2023 Cobalt'lardan bo'lyapti. Mana motor holatlariga kelsak. Yangi benzinga ABS motor holati yaxshi juda ham. Balonlar to'rtalasi ham yangi. Balonlari yangi. Boshimizda yangi. 9000 yurgan ekan. Kraskalari toza, shumka qilinmagan motor holatlari aytib o'tdik. Endi salon qismiga kelsak, avtomat 9000 ta probekda. Sportlik nimalar tashab qo'yilgan. 2023. Mana orqa tarafdan ko'rsatib o'tamiz. Juda ham ajoyib. Xo'sh, ma'lumotini bersak, 2023 Cobalt'imiz 9000 ta probekda, kraska toza benzinga aka. Benzinga balonlari ham yangi. Narx qancha bo'lyapti endi buni? 11800 narx aytilyapti. Nasib bo'lsa kelishadigan joy bor aka. Telefon nomer qo'yasizmi? Ha, qo'yasiz. Qanchalik? 97lik. 97lik 301 301 6655. 6655 raqamga chiqarasiz. Aka, narxdan tashqari avtokreditmi, biron nima bilan bartermi? Yo'q, barter yo'q. Barter yo'q, avtokredit narx. Xo'sh, adres qayerda aka? Buxoro shahar adres renterimiz. Xo'sh, azizlar, navbatdagi mashinamiz Cobalt 2026 Cobalt stayllardan bo'ladi. Xo'sh, balonlari rasman yangi balonlar. Bittasi ko'rsatish shart emas, shumka qilinmagan. Xo'p. O'sha. Salon qismlarini ko'rsatamiz. 2026 o'zgarishlar qanday endi 2025 dan? Multirullar qo'yilgan. Tablo boshqa qilib qo'yilgan. Tablosi mana boshqa qilib. Sistema qo'yilgan. O'tibga mana bunda ham monitorlar zavodga kerak ekan. 2026 bu.
Xo'sh, ABS'lar ham xuddi nimankida kuchaytirilgan ABS'lari. Oldiga ham to'rt olamiz ana. Mana ko'rib turibsizlar. Xo'sh, aka bitta mana teras 2026 Cobalt'imiz Styles MCN. Probek 0 pachka o'tlariga chiqadi. Narxi qancha bo'lyapti aka endi buni? 13600 akajon. 13600 bo'lyapti mana. Oladiganlar bo'lsa, ekran pastiga o'z nomerini qo'yib o'tamiz. Aytasiz nomerini. 99lik 99lik 164 164 3785. 3785 raqamga chiqarasizlar. Adres kerak Arenter. Eski obilgan oldi. Eski Obilgayn oldiga ekan akamiz. Adreslari xo'sh, naqddan tashqari avtokredit bo'ladimi aka? Avtokredit birlamchi avtokredit bo'ladi. Birlamchi avtokredit bo'lar ekan. Aloqa chiqarasiz. 3 yillik garantiya ham beramiz. 3 yillik garantiyasi ham bor Cobalt'imiz. Xo'sh, hozir o'nacha navbatda Cobalt'imiz 2025 minglaytlardan bo'lyapti. Xo'sh. Metan bor. Metan bor. Metanlar bor. 4-paketni, ABS motor holatlari. Xo'sh, balonlar to'rtalasi ham yangi, mana ko'rib turibdi. To'rtala balonni ham yaxshi. Shumka qilinmagan. Kraskalar qanday ekan? Tozami kraska? Bitta eshikga pitnosi bor. Mana bu yo'q. Yo'q, tamam. Bu tarafda eshikga pitnosi bor dedilar. Xo'sh, salon holatlariga e'tibor beramiz. Bu ham avtomat Cobalt'imiz bo'ladi. Style. Mana Midnight. Midline. Midnight ana qora. Midline. Midnight Cobalt'imiz. Orqa tarafdan ko'rsatamiz. 2025 sotib tavsiya beramiz. Xo'sh, Cobalt 2025 Midnight bo'ladi. Probek qanchadi buni, tog'a? 28. Probek 28 mingta yurgani. 28 mingta probegi bor. Bitta eshikga pitnosi bor. Eshikka pitnos bor 2025. Narxini qancha qilib beramiz? 12400 yana kelishamiz. $12400 yana kelishadigan joyi bor. Telefon nomer 90 90lik 718 718 00 00 26. 26 raqamga chiqarsa egalaridan akalar 25 migrantimiz nasib bo'lsa. Adres kerak Arentrat qo'ying. Karvon bozor. Karvon bozor adres. Mana oladiganlar bo'lsa Mignat 25 28 yurgan. Zo'r narx aytib qo'ydilar.